Salom. Birinchi tikishlaringdan boshlab ko'proq foyda olishni xohlaysanmi? Unda oxirigacha o'qi, bizda sen uchun Dbetdan eksklyuziv taklif bor. Promokodni faollashtirish uchun Dbet saytiga kirib, akkaunt oching. Ro'yxatdan o'tish vaqtida promokod uchun mo'ljallangan maydonga DBGAME promokodini kiriting. Shu orqali siz 130 yevrogacha yoki boshqa valyutadagi ekvivalent bonusga ega bo'lasiz. Akkaunt yaratgandan so'ng balansingizni to'ldirishingiz kerak. Depozit kiritganingizdan so'ng bonus avtomatik tarzda hisobingizga tushadi. Tikish shartlari haqida to'liq ma'lumotni Dbet rasmiy saytida o'qishingiz mumkin. Umid qilamizki, promokodimiz sizga foyda keltiradi. Imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Hozir ro'yxatdan o'ting va ustunlik bilan o'ynang. Dbet bu zamonaviy platforma bo'lib, sport, kibersport va qimor o'yinlariga tikish qilish imkonini beradi. Bu yerda sen slotlar, ruletkalar, bingo, kino, karta o'yinlari va jonli dilerlar bilan o'yinlarni topasan. Barchasi ishonchli provayderlardan: Atmosfera, Pragmatic Play, Vivo Gaming va boshqalar. Mobil versiya va qulay ilova mavjud, xohlagan joyda va vaqtda o'yna. Aqlli filtrlash, 30 ta tilda interfeys va shaxsiy sozlamalar hammasi sening qulayliging uchun. Eng muhimi, yangi foydalanuvchilar promokod DBGAME orqali 130 gacha bonus olishadi.